Dilana. Assalomu alaykum. Labbay tog'ajon. Va alaykum assalom. Qaniki, senga savollarim bor. Tayyorman tog'ajon. Barakalloh. Diqqat qil. Qur'on so'zining ma'nosi nima? Qur'on so'zi arab tilida qiroat yoki o'qish ma'nosini bildiradi. Qur'oni Karim dastlab qayerda nozil bo'lgan? Makka shahri yaqinidagi Hiro g'orida. Qur'oni Karim qachon va qaysi kuni nozil bo'lgan? Ramazon oyining Laylatul Qadr kechasida nozil bo'lgan. Laylatul Qadr kechasi qanday kecha ekan? Qadrli, ilohiy qudrat namoyon bo'ladigan, bandalarning bir yillik taqdiri hal qilinadigan tabarruk kecha deb ulug'lanadi. Barakalloh. Qur'oni Karim nozil bo'lishi qancha vaqt davom etgan? Melodiy 610-632 yillar davomida. Makkada 13 yil, Madinada 10 yil. Hammasi bo'lib 23 yil davom etgan. Qur'oni Karimni Allohning huzuridan olib tushgan farishta kim? Jabroil alayhissalom. Qur'oni Karimni ilk bor qiroat qilgan kim? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Jabroil alayhissalom Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga Qur'onni keltirgan vaqtda Payg'ambarimiz necha yoshda edilar? 40 yoshda edilar. Zikr nima degani? Zikr arab tilida eslash, yodga olish degani. Zikr deganda Allohni eslash, yodga olish, maxsus lavzlar bilan zikr qilish tushuniladi. Qur'oni Karimda Qur'onni qanday nomlar bilan zikr etilgan? Kitob, ya'ni yozuv. Furqon, ya'ni haq bilan botilning orasini ayiruvchi. Zikr, ya'ni eslatma. Tanzil, ya'ni nozil qilingan kabi nomlar bilan atalib, Nur, ya'ni yorug'lik. Huda, ya'ni hidoyat. Muborak, ya'ni barakotli. Mubin, ya'ni ochiq ravshan. Bushro, ya'ni xushxabar. Aziz, ya'ni izzatlanuvchi. Majid, ya'ni ulug'. Bashir, ya'ni bashorat beruvchi. Nazir, ya'ni ogohlantiruvchi kabi so'zlar bilan sifatlangan. Barakalloh. Yana bilasanmi? Islom olamida Qur'on mushaf nomi bilan ham mashhur. Islom ulamolari Qur'onning 30 xil nom va sifatlarini sanab o'tganlar. Mashalloh. Barakalloh. Bugungi savollarim shulardan iborat. Keyingi suhbatimizda Qur'oni Karimning suralari va oyatlari haqida so'rayman.